Chaqaloqni o'zi uxlatib qo'yadigan aqlli belanchagimiz hayotimni ancha osonlashtirdi. Boshqa belanchaklardan farqi, bola yig'lasa, baqirsa, o'zi bilib har xil usulda tebratib uxlatib qo'yadi. Oq shovqini ham bola yig'laganda balandlaydi. Telefondagi ilovasi orqali bolangiz qancha uxlaganini nazorat qilib tursangiz, masofadan boshqarsangiz bo'ladi. Chaqaloq qattiqroq yig'lasa va ovunmasa, telefoningizga xabar keladi. Belanchak ishlashdan to'xtadi, chaqaloqqa qara degan. O'zini maxsus kiyimchasi bor, bolani mahkam ushlab turadi. Juda ham qulay. Kunduzgi uyqusi uchun ham kechki uyqusi uchun. Bolamni qornini to'yg'izib, belanchakka yotqizib qo'yaman, o'zi uxlab qoladi. Orada uyg'onib ketsa, belanchak o'zi tebratib yana uxlatib qo'yadi. Kechasi bilan yengil tebratib turadi, past ovozda oq shovqini yoqib turadi. Bitta shuni sotvasangiz, hamma bolalaringizni katta qilishga yetadi. Juda ham sifatli, har kuni kechasi bilan ishlab chiqsa ham buzilib qolmaydi. 7 oylikgacha 13 kilogrammgacha ishlatsa bo'ladi. Chaqalog'im kechki 7 da uyquga yotib, sahar 3-4 largacha uyg'onmasdan uxlashida shu belanchakni ham hissasi katta deb o'ylayman. Faqat narxi ozgina qimmat, lekin ijaraga olsangiz yoki ishlatilganini sotvasangiz ham bo'ladi. Sizga yoqdimi? Kechasi tinchgina mazza qilib uxlay olishingiz uchun sotib olgan bo'larmidingiz?